Assalomu alaykum. Hurmatli aka-ukalar. Mana shu yerda mana uchovsimi? Qo'chqor qo'zlari. Mana bugun biz bir ikki olsun. Qo'qon chorva mol bozoriga keldik mana. Xudo xolasa. Cho'sgami? Qilishni boshladi. Cho'vni, mana shu cho'sni. Aka, 5 dan kami bor aka. buni ola qo'yingiz. Ola qo'yma, ola qo'y 6,5 kami bor. Nima bala? Nechta tuqqan bu? Birinchi balasi. Birinchi balasi mana yonidagi. Asaga ish pul qilib berasiz inabalani. Inabalanimi? Ha. 6,5 kami bor deyapmiz. Birinchi balasi to'liqchi. Mana gapiravering Abdurahmon. Bo'lagan savdasi-chi? O'ylagan savdo sizdan-da. Aka, uchovsini oling, yaxshi narsalar. Bo'g'oz sog'lig'ingiz nech pul bo'g'oz? Bo'g'ozchi? So'raysizlar aka, bozor turibdi. Yaxshi aka. Qaysi savdo bo'lyapti? Ancha past so'rayapsiz aka. Qo'chqonlar so'rayapti. Buradan ham bo'lmaydi. So'rayamdan ham bo'lmaydi. Bering. Endi qo'ldan bermaydi-yu aka, joni sog'ligingiz uzoq bo'lsin aka. Bozorda aylanib ko'rdingiz-ku aka. Ko'rmaganingizda bu gapni gapirmayapsiz. Ko'rdingiz, bermayapti-yu, bunday qo'ydi aka. Ucholasi. Yo'q. So'rayapsiz aka. 5 dan kami bor deyapmiz. 5 milliondan aka. Yopishtirib so'ravering aka, unda siz mendan qo'ya olasizmi? Xo'p. Qo'shasiz aka bor. Nechpul? Bor aka. 3 million 700 dan, 4 milliondan aka. Qaysi? Bu. Ammo ikki olsa ana o chekkada. Qaysidan mana u? Ha, o'sha 4 milliondan. Bu chiqarib turib juraygan o'rniga jo'g. Ya ko'rib turishdi o'zlari. Bering uni. Ko'rib turishdi o'zlari. Rasmi aka shunaqa. Yo'q, aka unga qiynalaman aka. Nechta so'rayapsiz aka bu? Bo'g'oz aka? Qisirmi? Taroziga ham beraverasizmi? Nechta pul qo'yib berasiz? Bitta bino qilishdi. 7 million qilishibdi uni. Taroziga nechta pul qo'yib berasiz agar aka? Sog'liq hech tortib bermagan bo'lsa, yoshi tishi ham ikkita aka. Yosh ekan aka hal. Nechta so'rayapsiz aka? 5 ta mana cholasi. 5 million so'm. Bo'g'ozmi aka bular? Qisir qo'ylar aka buni. Echkilar ham chiqibdi mana. Nech pul aka echkilar? 1,5. Bu inasi bu? Buni inasimi? Buni balasi ekan buni echkini. 2,5 million deyapsizmi aka? Nechta so'rayapsiz o'zi? Nechinchi balasi bu? Nechta sut beradi aka bu hozir? Bir kosada. Echki sut qimmat yuradi, nechta pul yuradi hozir? 1 litr 20 ming dorilikka. Akalar echkilar suti. Nomerlari 93lik 204 5510. So'raganlarga ferma ekan akamda. Bexijolat telefon qilib aloqaga chiqarasizlar. Parodalari ham bo'ladimi aka? Parodalar ham bor ekan akam. Bu bo'yda.
To'g'ri beradilar, xudo xolasa. Aka telefon qilaverasizlar. Aka nechi pul qildi ikkovini? Ikkovini 26 qildi hali. Hali. Endi-chi? 26 million so'rayapsizmi aka? 26 million qildi. Bozor 26 million. 26 millionga bermayaptilar akalar mana. Ikkita o'zuvchi. Qara o'zi aka tashlaydi. Ana makina mollarini so'raymiz. Assalomu alaykum. Aka yaxshimisiz? Siznikimi bular? Nechi pul qilishdi? Hammasi qancha bo'lyapti? Mana shuni qancha Buni qilishdi? 13 kam bor. Buni 14 dan kam bor. Kami bor. Savdasi-chi? Bo'lasi endi mayli kelishadi. Savdo bo'ldimi? Bo'lyapti, bo'lmagani yo'q. Sizga qaysi ma'qul? Mana 13 kami bor. Ha 14 kami bor. 14 kam bor deyapti. Nech 1 metr borami aka bo'ylari? 1 metr bor. Ammo ular ortda. Ortda bo'yam. Ha. Nechi pul buni pulga? 12,5 ming. Yeyishni zo'r, yashildan chiqqan. 11 ga nima deysiz? Yashildan chiqqan, yashil tuzalgan. Ha. Mana ko'pmasda. Necha metr o'ring? Telefon nomeringizni ayting aka. 90lik 293 0704 mana telefon qilaverasizlar. Yana bora? Qaytdi mollari bular? Yo'q, chiqqan yo'q. Toshkonni buqachalari ekan mana. Qayerda ishlayapman o'zi? Ha, deb ishlar. Ha, olib kechaversin shunday. Odam oldi. Shunaqa. Gap to'g'risini aytish kerak. Bo'lmasa, bitta orqasi bo'lsa 13 ga ham bermaydi. Ha. 12 bering olib ketay shu. Nima deydi? Pul bo'shataylik. Obor boqingsiz. Hozir metamni olaman 12 ga nima yo'q. Shikoyatga olgan. 20 milliondan bittasi bir joyga beraveraman deyaptilar. 20 milliondan bir joyga sotilaveradi. Bo'lyapti. Ha, mana o akaxon nomerlari bilan bitdik. 50 330 98 68. Uzun bola ekan, ha? Ha, uzun bola ekan. Gaz uzun bola ekan. Boqsa o 600 kilo ko'pchilik. Ozgina qabul qilsa zo'r bo'ladi. Inshaalloh. Nomerlarni qo'yib yuboring hozir. Nechi so'rayapsiz ekan? 23 so'rayaptilar ekan. Savdo nechi pul bo'ldi aka, bozor nechi pul? 20 millionga bermabdilar, 23 so'rayaptilar. Simental gibrid. Nechi bo'ldi aka? 31 million bo'pti mana bunamiz. Nechi pulda aka bu to'ylar? Nechi pul so'rayapsiz to'ylar? Ikkalasi kattalar. Kichkinalargachi? Qancha bular yosh aka? Ha. Biyami bular? Erkak deydi. Biya nechi pul? Bilmadim. Egasini bilmayman. 14 milliondan aka mana ular. 16 milliondan aka akalar. Qirg'iziston to'ylari ekan mana. Aysilar aka. Nomer qoldiraylikmi aka? Nechilik? 91lik 604
604 73 23 telefon qilaverasizlar. Ahrorjonimiz yankini. Yo'q, Instagram, hozircha YouTube. Nech pulda aka qo'chqonlar? 6 milliondan aka. Tanlab olishga 6 milliondan, ha? Qatdiki bu qo'chqonlarki? Qatdiki deyapsiz-ki? Surxondaryo. Surxondaryo. Deno. Boqma qo'chqonlar-da bular. Tanlab olishga 6 million deyapsiz. Ya. Olti milyonni tanlab olasiz. 5,5 dan aka. 5,5 dan qilib beradilar ekan. Lashimiga olsalar 5,5. Men ham kelishsa beraveradilar. Telefon nomeri qoldiringlar-ki. 95lik 025 18 88 raqamga aloqaga chiqaversin Aloqaga aka. chiqaverasizlar. 5,5 dan ham dastavka qilib beraman aka. 12 O'zbekiston bo'ylab O'zbekiston dastavka bor. 5,5 dan man. 10 tomishlik. Bu yoq ham 5,5 dan aka. Bu qo'ri ham mendan. Mana buni suxura ham akamdan aka. Bu yoq ham 5,5 dan aka. O'zbekiston bo'ylab dastavka qilib beraman aka. Yemoq ichmoq sinamog'i bir hafta aka. Kelar. Bexijolat aka olaversin. Telefon qilaverasizlar. Ha. Hammasini olaman desa, ikki qo'ram 1 kilo olaman desa 5 milliondan ham berib yuboraman aka. Mana akalar. Arzon bo'lib ketdi. Tepasi kelishib, Ha, savdoni qilib bexijolat olaversin aka. bo'lasizlar aka. 5 million so'mdan aka berib yuboraman. Nechta aka o'shi? Shu hozir 70 ta aka. 70 ta. 31 ta bu yoqda, 20 ta bu yoqda, tepada aka ham ko'ra meniki aka 30 ta. Mana akalar. Katta dehqon akamiz kelib qolibdilar. Ha. Surxondaryoni. Asli Tojikiston o'tgan aka. Tojikiston hisobi qo'yilasizlar. Ha, asli shundan aka. Bexijolat olaversin akajon. Aloqada chiqaversin. Shu haligi nomerga 95 025 18 88 ga aka. Rahmat aka, sog' bo'ling. Bu to'roviga 6 milliondan so'rayaptilar aka. Boqma qo'chqo'chchilar. Jazmaniga o'tib berasiz aka. Shunday ko'ramiz. Mana akalar 13 milliondan so'rashadi. Nechmi so'rayapsiz aka? Sizdanmi? Nech puldan so'rayapsiz aka qo'shilib? 13 million. Nechta shaki? Nechta shaki bular? Ikkitadan aka, akalar 13 million. 50 ta qo'chqorlar. Uçurlar kâmı var. İkkalasi 21 milyon buktak. İkkala qo'chqor 21 millionga baraka bo'ldi mana akalar. Qo'yurasizlar, katta qo'chqorlar bilan. Yigirma bir millionga baraka bo'ldi. Nech pul so'rayapsiz aka? 7,5 million so'm. Kattalarni olyapti, 21 ga sotdim. Kattalar. Ha, oldimmi 21 millionga? Sotdim. Keladi. Bunisi aka oqi? Oqini 9 deyapman. 9 million. Avg'onmi bu? Ha. Avg'on qo'chqor mana. Ikki tishmi aka bu? Ikkovi ham kichik. Ikki tishdan akalar. Bunisi 7,5 million so'm. Bunisi 9 million so'm so'rayapti. Nech pul qildi aka bozor?
Yok savdo qilgan yo'q. Savdo bo'lgan yo'q ekan. Usta oqni suvga düşüyor. Telefon nomer qoldirsa bo'ladimi-ki? Ismi bo'ldi? 7,5 millionga bermayaptilar. $290 kilo kelibdi. Yo'q, baylagan joy bormi? Nisbatan bo'lagi kiloga? O'zimiz topdik. Nisbi so'rayapsiz aka o'zi? 25 millionga bermayaptilar mana nima bo'lishdi. 25 millionga bermayaptilar. 404 kilo. 404 kilo chiqdi mana. Bu shundayda pul. 404 kilo trevazn. 65 tammi aka hozir? 65 tammi kilo? Vallahi bu pul olib 59 mingdan topib oldi. Qaysini? Qora turibdi-yu. 20 kilo. 59 mingdan tushib ketibdi. kilo. 440 kilo keldi. 440 kilo. 59 mingdan taroziga tortib olishibdi buni. 59 ming so'mdan Trevesga. Necha kilo chiqdi aka bu? 420 kilo chiqibdi mana. 420 kilo 59 mingdan hisoblab olasizlar akalar. Narx